Alaykum, yurtdoshlar. Bizlarda xizmatlar ochildi. Kompyuter remont. Xohlasanglar, telefon o'xshatamiz. И kompyuter remont qilamiz. Kompyuterda Windows farqi yo'q. Noutbukmi, protsessormi qilamiz. Bu manzilni hozir tushuntirib ko'rsatib beraman qayerdaligini. Центральный рынок и yo'nalishi bu hozir Moskva Center. Mana bu. Shundan kelishda mana мороженое bor. Мороженое dan kelishda дальше mana bu yerda telefon ustaxonasi. Yonida nonvoyxona. Дальше Yupiter. Bu tarafda Yupiterdan kelishda ham hot-dogdan keyingi do'kon. Hozir aytaman nechinchi do'konligini. Mana shu yerda bo'ladi. O'sha yo'qda bo'lsa berardim. Telefon bor. Bo'lsa Xohlasanglar, telefon sotamiz. Telefon olamiz и remont, kompyuter, вообще. Noutbukmi, protsessormi remont qilamiz. Murojaat uchun nomerlar qoldiramiz.